Ya, assalomu alaykum, baliq muxlislari. Bugun 2 aprel 2025 yil Arnasoyga keluvdik. Natijalar bilan tanishtiraman. Mana shunaqa natijalarimiz bo'ldi. Vah. Mana карась, ilonboshlar katta-katta, 1 kilodan oshiq sazanlar bor. Eng qizig'i. Так, mana trofeylarimizni ko'rsating aka. 4 kilolik, 3,5 kilolik sazanlarimiz bor mana. Mana shunaqa ovimiz bo'ldi, ajoyib. Bitta 4 kilo. Mana bu yoqda ham ajoyib natijalarimiz bo'ldi. 4 kilo 200 gram. Oncha aka bu yoqqa. Mana shunaqa, voy joningdan. Mana shunaqa ajoyib. Mana 6 kilo keladi. Bir qarich, ikki qarich, bu yoq uch qarichdan oshiq. Xullas, natijamiz shunaqa bo'ldi. Hamma ovchilarga omad. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Narsalarni yig'ishtirdik.